Men mashhur odam ekanman. Ko'pchilik meni tanir ekan. Mashhurligimni qaydan bildim aytaymi? Kecha bittasi efirimga kelib, "Assalomu alaykum, men Tojikistondanman, muxlisingizman" dedi. "I" dedim. Tojikistonni meni Tojikistondan ko'rsatamiz desam, "Ha" deydi. Bittasi kelib olib, "Men Qozog'istondanman, muxlisingizman" deydi. "I" dedim. "Qozog'istonda ham ko'rsatamiz meni" desam, "Ha" deydi. Bittasi "Qirg'izistondanman" deydi, "Muxlisingizman" dedi. Yo'q. Qirg'izistonda ham ko'rsatar ekan meni. Bittasi "O'zbekistondanman" dedi. "Yo'q" dedim. Ko'pchilik tanir ekan. Men ham tanishgim kelyapti o'sha odamlar bilan. Kibrni yoqsammikan? Yo havolanib ketsammikan, nima qilsammikan? Nimadir kasalga chalinishim kerakda, mashhurlik kasaliga chalinishim kerakda. Men mashhur odam ekanman. Ko'p